Fahriddin Sharipov degan birodarimiz rus qizga uylanish borasida nima deya olasiz debdilar. Rus qiz millat masalasini shariat ajratmaydi. Ya'ni qabila o'laroq millat masalasini, urug' o'laroq millat masalasini ajratmaydi. Din masalasini ajratadi. Din. Millatni ham din masalasida iste'mol qilsak, uni ham ajratadi. Ya'ni musulmonlar uchun, musulmon erkak uchun halol bo'lgan ayollar diniy mavzuda muslimalar. Eng afzali shu. Eng afzali shu. Keyin ahli kitoblarga ham Alloh subhanahu va taolo ruxsat bergan. Bularni ulamolar makruh sanaydi lekin. Juda ajoyib yaxshi ish emas. Chunki musulmonlar ko'p. O'zimizni musulmonlarimiz turganda boshqa tomonga zarurat bo'lmasdan turib ketib qolishlikni go'zal ish deyishmaydi. Lekin shunaqa sharoit bo'lib qoldi. Nima qilish kerak? Nasroniy qizga uylansa bo'ladimi? Bo'ladi. Moida surasida 5-chi oyat bo'lsa kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wal muhsanatu minallazina utul kitaba min qablikum. Sizlardan oldingi kitob berilganlardan muhsanat bo'lgan qizlarning ham nikohi sizlarga halol qilindi. Muhsanat nima desa, zinodan saqlangan, iffatli. Nasroniylarni ham diniga amal qilib, zinoni xiyonat deb e'tiqod qilib, undan o'zini saqlab yurgan qizlari bo'lsa, nasroniy diniga oid bo'lsa yoki yahudiy diniga oid bo'lsa, joiz bo'ladi. Faqat uni fiqhi boshqacharoq. Chidaganga chiqargan, ya'ni ularda ba'zi masalalar o'zlarining fiqhlariga ko'ra amal qiladi. Sizga uni majburlashga haqqingiz yo'q. Va shuning uchun ulamolar karoh makruh ko'rishganlarni aytishgan. Makruh ko'rganlariga Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni gaplari sabab bo'lgan. U kishi aytganlarki, nasroniy ayolni olib o'g'lim İsa Allohning o'g'li deb yurishligini yoqtirmayman men. Shunaqa xavf bor edi. O'shaning uchun u narsalarga afzal amal deb bilmayman degan ma'noda gapirganlar. Alloh subhanahu va taolo o'zimizni musulma qizlarimizga musulmon odobli, axloqli yigitlarimiz nasib qilsin. O'zimizni millatni kuchli, quvvatli millat bo'lib kelajakda rivojlanib borishimizda o'zi ko'makchimiz bo'lsin. Dinimizga amal qilib borishimizda o'zining yordamiga doim muhtojmiz. Bizni bu muhtojligimizni Haq subhanahu va taolo o'zi har doim qondirsin. Shat ruhi